Manzura, yaxshi yuribsanmi singlim? Qishloqdagilar yaxshimi? Bollaring, hammasi yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Ha. Men ham yangi kelin tushirib olib, maza qilib o'tiribman. Hozir. Kelin? Hozir oyijon. Labbay oyijon. Jonim qizim, shundoq guruchni o'tib qo'ying. Osh damlaymiz. Xo'p bo'ladi. Boring. Ha, iliqroq suvga uviting, xo'p? Xo'p bo'ladi, tushundim. Ha. O'zing yaxshimisan axir, bolalaring yaxshimi? Hey, kelinim biram dasyor chiqdi, biram dasyor chiqdi. Qo'limdan hamma ishni olib o'zi qilyapti degin. Dildora ham mazza qilib dam olyapti. Ha, bir kim mehmonga? Ha? O'tiramiz, mazza qilib, dam olib. Ha? Ha, bolalaringni olib qo'ygin. Xo'p, xo'p, kelinglar, xo'p, sog' bo'lgin, xo'p. Voy, kelin? Ha, oyijon? O'zim damlayman, bolam. Xo'p. Mardon aka. Mardon aka, turing. Nima deysan? Turing, uyg'ona qoling. Nima deysan? Siz qarab turing, ko'chalarni supurib oling. O'zing supurur, charchaganman. Kecha kech keldim-ku. Uyg'otma, iltimos. Turing, Mardon aka. Kamala, o'zing chiqa qol. Mardon aka. Endi bir o'zim chiqamanmi? Tezroq supurmasam keyin boshqa ishlarim bor. Mardon aka. Uxlayapman. Horma, kelinchak. Assalomu alaykum. Bir o'zing supuryapsanmi? Men seni taqdiringni bilaman. Seni o'tmishing qora. Nima deganingiz bu? Seni o'gay onang birozsa o'qitgan. Yo'llaringni boylagan. Ana, qara. Chap yelkangda shayton turibdi. Meni qo'rqitmang. Ishonmayman. Kimsiz o'zi? O'gay onang seni yomon ko'radi. Sendan qutulmoqchi. U senga shaytonni yuborgan. Sen baxtsiz bo'lasan. Baxtsiz bo'lasan. Nima deganingiz bu? Kim bilan gaplashyapsan? Men haligi... Tezroq bu, nonushta tayyorlash kerak. Ishga ketishim kerak. Xo'p bo'ladi, hozir kiraman. Bo'l.
Keling, o'tiring qizim. Mardon, shu kunlarda ishdan juda ham kech qaytyapsan. Ahali chillang chiqmagan bo'lsa, ertaroq qaytgin. Ishimiz ko'pda, oyi. Bilasiz-ku. Ha, ish o'z yo'liga, bolam. Sen chillalisan. Bunaqa paytda shomdan keyin ko'chada yurib bo'lmaydi. Yangi kiyovsan, bolam. Sen anovi ishxonangdagi boshlig'ingga tushuntirgin, xo'pmi? Ertaroq qaytishga harakat qilgin. Xo'p. Ha, men kelinchakning yoniga boraman deb bahona qilmaysizmi, aka? To'g'risida. Jim o'tir. Qani, olinglar. Kelinoy, tinchlikmi? Yo'q, hech narsa. Erta uyg'onganimga uyqusiradim shekilli. Qani kelin? Oling mana bulardan. Ye. Voy! Voy! Voy bolam, nima bo'ldi? Nima qilganingiz bu? Ha, shu bitta choyni ham to'kib o'tiribsizmi? Bo'ldi qil. Hech narsa qilmadimi qizim? Yo'q, oyjon. Hech narsa qilmadim, bo'ldi. Tavba qildim. Qani, olinglar. Ehtiyot bo'ling, bolam. Yaxshi o'tir. Rahmat, yaxshi boring. Meni kuzatma, o'zim ketaman. Xo'p. Seni o'g'ay onang rossa o'qitgan, yo'llaringni boylagan. Qara, chap yelkangda shayton o'tiribdi. Kelinoyi, nimaga baqirasiz? Qo'rqib ketibman. Nimadan qo'rqasiz? Tavba qildim. Birdaniga chiqib qo'yganingizga. Tavba. O'zingiz eshikni oldida ostonada turmang-da. Qoqqan qoziqqa o'xshab. Boring, kiring. Xo'p. Tavba. Sal g'alatroqmi bu? Ay, Kamila xon. Hoy jon, labbi. Voy, o'zim o'rgilay sizdan. Voy, oshxonada kartoshka tugab qopti, qizim. Shunda yer to'lada qopda kartoshka bor, olib chiqing. Xo'p bo'ladi, oyjon. Boring. Xo'p bo'ladi. Bugun nima ovqat qilamiz, oyjon? Kartoshka palov. Ha, bugun kartoshka palov yegim kelyapti. Oldin rahmatli buvim o'choqda rosa kartoshka palov qilib berardi. Juda ham shirin bo'ladi, xuddi cho'g'da pishgandek bo'lardi. Juda ham mazali bo'ladi. Men kartoshka palov yemagan ekanman. Ana endi yeb ko'rasiz-da, qizim. Men o'zim damlab beraman, xo'pmi? Mayli, bora qoling. Xo'p, hozir ayjon. Voy, kartoshka qayerda ekan, ha? So'ramabman-ku. Siz yana keldingizmi? Kelinchak, sen sehr qilingansan. Sizga ishonmayman. Shayton endi seni tinmay ta'qib qilyapti. Ta'qib. Har kuni. Meni tinch qo'ying. Sizga umuman ishonmayman. Keting bu yerdan, keting. Meni haydama. Seni anavi yelkangdagi shaytonni haydayman. U seni yo'q qilib keyin ketadi. Keting, o'chir ovozingni, o'chir! Ay. Ay. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Hay kızım. Yok oldu yapma senge vay, gel. Vay. Hay hay. Gel. Hay hay gelin paşa. Hay. Vay. Uzizi basayım. Tinçliyim mi? Vay ne oldu? Ha? Ay cansız mısınız? Miyim ben bolam. Tinçliyim mi? Sizi kimdir korkuttu mu? Ha? Ay. Uzizge gelin. Ay tinçliyim mi? Yürüyün. Taşkariye çıkalımız. Yürüyün. Çerçegensiz yenge uyge konuk almayapsız mı diyeyim ben? Kelin oyi, yuvilgan kiyimlarni qayerga qo'ydingiz? Topolmadim. Bilmadim, esimda yo'q. Nega sizda bo'lmaydi? Ha, kecha kirlarni yuvdingiz-ku? Yuvgan bo'lsam, o'zingiz topib oling. Men sizga xizmatkor emasman. Kim sizni xizmatkor dedi? O'ylab gapiring, kelin oyi. Nega yuzimga sapchiyapsan? Bor ishingni qil. Sizni tushunmadim. Buncha zaharsiz? Asl basharingizni ko'rsatyapsizmi yoki? Shunchalik surbetmisiz? Bor qoringni o'chir dedim. Hozir bir balo qilib qo'yaman seni. Tavba qildim. Sen kimsan menga buyruq beradigan? Aytganimni qilasanmi yo? Dildora? Hoy Dildora. Hozir oyi. Sen bilan hali boshqacha gaplashaman. Tushundingmi? Hoy, menga qarang. Boya nima dedingiz menga? Nima debman, Dildoraxon? O'zingizdan darrov sponi yoqvapsizmi? Senchi, g'irt ikki yuzlamachi ekansan-ku, ha? Akamni ham boshini aylantirib tegyapmadingmi, mabodo? Hoy, menga qara. Mig'ir sing'ir qilmagin, tushundingmi? Sochingni bittalab yulab, qo'lingga berib qo'yaman. Hoy! Jahadinni oshib ketmayapsanmi? O'rningni bil. Bo'lmasa mana shu bilan so'yib tashiyman. Hoy, jinimisan? Chekigingni yum. Sen manyakmisan? Qo'y yubor. Hech kimga og'iz ochmay, tushundingizmi? Xo'p.
Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Ey, alaqsirayapsanmi? Tur. Eshitayapsanmi? Meni qo'rqitma, senga nima bo'ldi? Bitta kampir meni yonimga keldi. Yana keladi deb kutib o'tiribman. Qanaqa kampir? Kim u? Bilmadim. Balki u shu atrofdadir. Sen charchagan bo'lsang kerak. Bu atrofda hech kim yo'q. Xonada faqat men borman. Siz? Ha? Men? Men va sen bormiz, tamam. Tur. Tura qolsang-chi. Komola, tur o'zing aka. Mardon aka? Nega bu yerda o'tiribsiz? Uyqingiz kelmayaptimi? O'zinga keldingmi? Nima bo'ldi senga? A? Hech nima. Hech nima bo'lgani yo'q. Hammasi joyida. Yuring, uxlaymiz. Ertalab ishga borishingiz kerak. Yuring. Oyi, sizda gapim bor. O'tir. Qanaqa gap? Tinchlikmi? Anu, keliningiz g'alati bo'lib qolgan. Sezyapsizmi? Nega unday deysan, qizim? Oyjon, siz yaxshilab e'tibor bering unga. Oxirgi paytlari g'alati bo'lib qolgan. Sezmadingizmi? Qanday aytsam ekan? Ichimni yormasdan gapir. Kecha u meni. Oyjon? Ha, qizim? Sizni qo'shni chaqiryapti. Qaysi qo'shni? Men hali qo'shnilarni yaxshi tanimayman-ku, oyjon. Ko'chada kutib turibdi. Ha. Hozir. Qaraychi. Xudoyim, kim ekan endi? Nimani boshlayapsiz? Menga gapirmang. U menga qara. Tilingni tiyib yurgin. Tushundingmi? Toba toba, hech kim yo'q-ku. Toba toba, qaysi qo'shni chaqirdi ekan? Toba. Kelin hazillashdimikan men bilan? Ay, toba. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. O'zingiz ahvoling yaxshimi? Nega so'rayapsiz? Kecha tunda burchakda o'tiruvding. Bir nimalarni shivirlading. Kampir deysanmi, qanaqadir? Ha, undami? Uyqusiragandim shekilli. O'zim ham shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Qanaqadir juda ham g'alati ko'rinding. Qanaqadir kampir keldi dedingmi? Nima bo'ldi o'zi? Ha, qo'rqinchli tush ko'ribman. O'shani aytgandirmanda. Tush bilan hayotni aralashtirib yuborma. Keyin qiynalib qolmagan yana. Xo'p. Mayli, ishingni qil.
Uxlol, yapsam. Ket bu yerdan. Yo'qol. Meni tinch qo'y. Yerda shayton o'tiribdi. Seni hech kim kelmayapti. O'g'ay onang o'qitgan. U seni o'ldiradi. Seni ta'qib qilyapti. Yo'q. Yo'q, yo'q. Endi tamom bo'lasan. Undan qutulishing kerak. Qaynisinglingni o'ldir. Yo'q, yo'q. Uni o'ldirishing kerak. O'ldir. Qaynisinglingni o'ldir. Undan qutulishing kerak. Uni yo'q. Tinchlikmi? Nima bo'ldi qizim? Nimaga baqiryapsan? Tinchlikmi? Ha? Oyi, u meni o'ldirmoqchi bo'ldi. Kim? U meni pichoqlamoqchi. Kim? Kim? Kelinoyim. Kelinoyim? Qanaqasiga kelin bo'ladi? Qanaqasiga u xonada uxlab yotdi-yu. Men uni ko'rdim. Pichoq ko'tarib shu yerda turganda hozir. Xonamga bostirib kirdi. Meni yo'q qilmoqchi u. Oy, uyqusirab nimalar deyapsan, qizim? Men aniq ko'rdim, oyi. U meni o'ldirmoqchi bo'lib yurgandi. Yotgan bo'lsam, xonada yotibdi, yuringlar, yuringlar. Qani yurchi? Bo'la qol. Qani, uxlab yotdi-ku. Voy. Ana uxlab yotibdi-ku, kelin. Bo'lish mumkin emas. Hozirgina xonamda edi. Sekinroq gapir. Yomon tush ko'rgansan. Voy, ana, kelin joyida yotibdi. Voy, tavba. Dildora, sen menimcha bir o'zing qo'rqqansan. Oyim bilan yot bor. Yur, qizim, men bilan birga yotasan. Xafa bo'lma, bolam. Yur. Yura qol. Ay, jonim, bolam. Oyi. Hmm. Kecha tunda aniq kelinoyimni ko'rdim. Ustimda pichoq ko'tarib turgandilar. Xonada yotgandi-ku. Men baqirib chalg'iganimda chiqib ketgandir. Pixini yorgan bu keliningiz. Ja gaplaring qo'rqinchlidir, qizim. Oyi, men qo'rqayapman. O'zini tutishi rosa ham g'alati. Nima qildiysan, bolam? Binoyda yuribdi-ku. Qani, ko'rmayapti-ku. Hali uyg'onmaganim. Ko'rdingizmi? Kechasi meni aniq poylagan. Payt poylab o'sha pichoqni tiqvamoqchi bo'lgan menga. Keyin siz bilan yotganim uchun xonaga kira olmagan. Oyi, meni o'ldirib qo'ysa nima qilasiz? Nima qilasiz? Nafasingni shamol uchursin. Har xil gapni gapiraverasanmi? Rostdan ham hali turmadimikin? Bilmadim. Hovlini ham, ko'chani ham supurmadimikin? Bor, qarachi. Yo'q. Qo'rqaman. O'zingiz qarang. Niye qo'rqasan? Akang bor-ku? Yo'q. Bo'pti, o'zim qaraychi.
Şu taşvişlerim var mıydı ha? Ay tövbe. Ayı, işe geçişim gerek. Ay. Nima bu kelinni mazasi yok mu? Kechasi sal yaxshi uxlamagan. Shunga yotibdi. Salgina dam olsin. Oxirgi paytlar bu g'alati bo'lib qoldi. Yo'g'i. O'sha kuni ham yirtolada baqirdi. Nimalardir dedi. Vahima qilmang ey oyi. Yo'q, g'alatsan. Vahima qilmay bo'ladimi? Dildora ham o'ziga kela olmayapti. Qattiq qo'rqib ketibdi. Kecha kelinoyisi pichoq ko'tarib boshida turganini hali ham gapiryapti. Menga qara. Oysha xolayni bir tanishi bor. Dami kuchli. Shuni chaqirayman. Kim u? O'qib qo'yadi-da. Endi xullas davolaydi. Bunaqalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. O'qitmasak bo'lmaydi. Bolam? Bo'pti, bilganingiz qiling oyi. Ishga ketishim kerak. Faqat xabar olib turasan oyi. Ha, bo'ldi. Tavba qildim, tavba qildim. Hop, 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 o'tamiz. Oyi, oyi. Ha, tinchlikmi? Oyi. Hop. Anu, keliningiz yo'q hech qayerda. Voy. Nimaga yo'q bo'ladi? Uylarni qaradingmi? Ha, hamma joyni qaradim. Hech qayerda yo'q. Oy tovba, oy o'lmasam. Akang ko'z quloq bo'lib turing degandi-ya. Endi nima qilamiz, qizim? Qayergadir chiqib ketganmikan oyi? Menga qara. Bor yertolani qaragin. Voy, qo'rqaman oyi. Voy, men turibman. Bor, men qarab turibman, qara. Nima uchun yuragingni olgansan, bor. Eshik ochilganmi, yo'qmi, shuni qara, o'zim tushaman. Ochiq bo'lsa o'zim tushaman. Yo'q, ay, ochilmagan. Voy. Ay, bu kelin o'zi oxirgi paytlarda g'alati bo'lib yuribdi. Menga qara. Akangga telefon qilaychi. Qayerda ekan, ha? Akang ham kelmadi. Kelin qayerda yuribdi ekan? Uydagilarga xabar beramizmi? Ha, telefon qilib ko'ring. Balki uyga ketgandir. Aytmasdan ketmasdi-da. Voy. Qizim, qayerda yuribsiz? Qayerdan kelyapsiz? Ha, menmi? Tashqariga ko'chaga chiqqandim. Biroz aylandim. Shuni nega bir og'iz aytib qo'ymaysiz? Sizni qidirmagan joyimiz qolmadi-yu. Xavotirdan o'laydi o'tiribmiz. Ana, mardonam, eringiz ham shoshilib kelyapti ishdan. Uzr, oyijon. Bu tentak bo'lganmi? Xayol qayoqda? Sal g'alatiroqmi, oyi bu? Voy bolam, keldingmi?
Oyi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ana uningni qara. Hozir kirib keldi. G'alati. Xudoga shukr. Qo'rqib ketibman. Biz ham qo'rqib ketdik. Nega yalpayib o'tirib olding? Bor, u bilan gaplash. Qayerga bordi? Nega yo'q bo'lib qoldi? Ikkinchi ostonadan meni ruxsatimsiz ko'chaga chiqmasin. Aytib qo'y. Bor, tushuntir. Xo'p. Yaxshilab tushuntir. Xo'p, xo'p. Komola? Komola? To'xta, to'xta, eshit, eshit, jim turma mening gapini. Shunaqa degandan keyin nima dedi? Voy, boplamsan, boplamsan. Battar bo'lsin bu kunida. Endi sen gapir, qani gapir. Komola. Kim bilan gaplashyapsan? Bu yerga nega keldingiz? Men o'rtoqlarim bilan gaplashib o'tiribman. Qani? Qanaqa o'rtoq? Qani? Hech kim yo'q-ku bu yerda. Ular ketib qolishdi.
Siz kelganingiz uchun ketib qolishdi. Tur o'rningdan ketamiz. Yo'q, men ketmayman. Tur dedim, o'zinga kel. Bo'l. Qo'y yuboring, meni deyapman sizga, men hali tugonalari bilan gaplashib bo'lmagandim, qo'y yuboring deyapman sizga. Qo'y yuboring, qo'y yuboring dedim sizga. Bu holat keliningizda qachondan boshlandi? To'g'risi, men ham anig'ini bilmayman. Kiyov, siz bilasizmi? Bir hafta bo'lib qoldi. Qanaqadir kampir kelganini, unga nimadirlar deganini, sharpalar ko'rinayotganini aytgandi. Tushunarli. Keliningizga ins jinslar o'tirganga o'xshaydi. Yangi kelin kuyovlarga shom paytida begona joylarda yurish, ayniqsa odam qadami yetmagan joylarda yurish mumkin emas. O'g'limga necha marta aytdim shuni, quloq solmading. O'zimizni asrasak, Xudo bizni asraydi. Keliningizning biror dushmani, qora niyatda yurgan tanishlari bormi? Uni onasi o'gay. Sovchilikka borganimizda qizini maqtamagan. Endi o'g'lim shu qizni yaxshi ko'raman deganligi uchun olib bergandim. O'gay onasi kelib turadimi? Munosabatlari unchalik yaxshi emas. Ko'rishga ham kelmadi. Menimcha qizini baxtini ko'ra olmaydi. Ha, shunaqa deng. Mayli, keliningizni o'zim qarab qo'yaman. Mayli. Yuring, kuyov. Xo'ring. Komol ichkarida. Yaxshi, unda boshlaymiz. Siz menga yordam berasiz. Men? Ha. Mayli. Qizim, ish qilib foydasi bo'lsin-da. Shu ayolni qo'li yengil kelib, ish qilib, kelinim ko'rmagandek bo'lib ketsin. Oyi, tuzalmasa nima bo'ladi? Xudo xolasa, kelinim tuzalib ketadi, qizim. Qo'y unaqa dema. Qo'y yuboring meni, deyapman. Komola, qizing nima? Bo'ldi, Xudoyim. Hozir o'tib ketadi. Komola. Oyi, nimalar bo'lyapti? Qo'y. Qo'rqib ketyapman. Vahima qilma, qizim. Xudoyim o'zi shifo bersin. Xudoyim ey. Ha, Zohidaxon, nima bo'ldi? Men keliningizni o'qib qo'ydim. Ins jinslar unga ilakishgan ekan. Nasib qilsa bu kunlarni ko'rmagandek bo'lib ketadi. Uni albatta shifokorga ham ko'rsating. Xo'p. Albatta ko'rsatamiz. Rahmat. Alloh shifo bersin. Rahmat. Yaxshi yetvaling. Rahmat. Oyi, akam bilan kelinoy buncha kechga qolishdi. Hozir kelib qolishar. Zohida o'qib qo'ygandan keyin doktorga ham bir ko'ringlar dedim. Akanga yaxshilab tayinladim.
Komilani boshdan oyoq tekshirtirmasa bo'lmaydi. O'zi shu kelinis bo'lmaydi. Uni xayoli buzuq. Ey qiz. Sekinroq gapir. Ancha yaxshi bo'lib qoldi-ku. Akang baxtli bo'lsin. Iloyim baxtli bo'lsin. Qani kir. Rahmat. Voy. Keldinglarmi? Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi. Xo'sh. Xursandsizlar, nima bo'ldi? Oyi, suyunchi bering. Ha? Siz buvi bo'lar ekansiz. Voy, rostdanmi? Voy. Voy, yaratganga shukr. O'zim o'rgilay. Qani, bu yoqqa keling. Qizim. Voy, bo'ylaringizdan o'rgilay. O'zingizni asrang, xo'pmi? Unanib keting, baxtli bo'linglar. Xudoyimni marhamat qiling. Tabriklayman, kelinoyi. Dardni yengib o'tdingiz. Endi baxt beryapti, bolam. Voy, o'ziga shukr.